Assalomu alaykum. Salomatlik umr yo'limizni bezaydigan eng muhim omillardan biri sanaladi. Shuningdek, har birimiz bu tushunchaga munosib darajada ahamiyat qarata olishimiz kerak. Bu borada esa salomatlik sari ko'rsatuvimiz mobaynida e'tiboringizga havola etiladigan shifokorlar maslahati, kerakli tavsiyalar hamda kasallik haqidagi ma'lumotlar sog'ligingiz muhofazasi yuzasidan tibbiy bilimga ega bo'lishingizda sizga ko'maklashadi. Kasallik bu og'riq sezayotgan tana bo'lib, bezovtalik, shuningdek, tana normal holati faoliyatining buzilganligidan darak. Biz esa bugun mana shunday kasallik turlaridan biri saraton xastaligiga to'xtalamiz. Aytish kerakki, saraton kasalligi turli tana a'zolarida uchrashi mumkin. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, keyingi paytda meda, sut bezi, o'pka va qizilo'ngach saratoni bilan chalinganlar yuqori ko'rsatkichni ko'rsatayotgan ekan. Shu bois ko'rsatuv jarayonida ham aynan mana shu kasalliklarning kelib chiqish sabablari, uning belgilari va davolash choralari xususida ma'lumotga ega bo'lasiz. Oshqozon saraton kasalligining kelib chiqish sabablari nimada? Oshqozon saraton kasalligining kelib chiqishlari turli tuman bo'lib, bularga oshqozonda bo'ladigan surunkali kasalliklar, ya'ni oshqozon surunkali gastritlari, oshqozon yaralari, oshqozon o'sma oldi kasalliklari bo'lib hisoblanadi. Ya'ni bunga oshqozon o'sma oldi kasalliklariga oshqozon poliplari, oshqozon adenomalari kiradi. Mana bundan tashqari oshqozon saratonining kelib chiqishida tashqi faktorlarning roli ham juda ham yuqori bo'lib hisoblanadi, chunki tashqi faktorlar deganimizda shu ovqat tarkibida tuzlangan go'shtli hamda baliq mahsulotlarining ko'p iste'mol qilish natijasida kelib chiqish, ya'ni bunda oshqozon shilliq qavatini ta'sirlanish natijasida kelib chiqadigan sabablardan bittasi bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari ovqat tarkibidagi vitaminlarning kamligi, mikroelementlarning kamligi ham shundan kasallikka olib kelish sabab bo'lib hisoblanadi. Oshqozon saraton kasalligining belgilari. Oshqozon saraton kasallikni ilk davrlarda aniqlash juda ham qiyin bo'ladi. Belgi bermasliklari ham mumkin. Keyinchalik esa bu belgilar albatta organizmda shunday bemorlar borki, sababsiz ozib boshlaydi bemorlarda. O'zini kayfiyatini yomon his qiladi, ishga bo'lgan, hayotga bo'lgan qiziqishi kamayib boradi. Qon elementlari, ya'ni biz kamqonlik deymiz, mana bu sababsiz kamqonlikka olib keladi. Mana shu natijasida ham biz bu belgilarni bilishimiz mumkin. Bu kasalliklarni boshqa oshqozon kasalliklari bilan farqlashimiz juda ham qiyin, ya'ni boshlanish etaplarida. Keyingi etaplarda esa bosqichlarida bu kasalliklarning belgilari juda ham yuqori namoyon bo'lib boshlaydi. Ya'ni biz katta belgilar deb aytishimiz mumkin belgilarni. Bunda har bitta oshqozonning o'zining qismlarga qarab albatta belgilar beradi. Ya'ni bu oshqozonning kirish qismida esa ovqat o'tishini qiyinlashuvi, ya'ni biz disfagiya deb aytamiz. Undan tashqari oshqozonning ichakka o'tadigan, ya'ni chiqish qismida bo'ladigan belgilar albatta bemorlar ovqat yegandan keyin, bir necha soatdan keyin, bir necha kunlardan keyin ovqatni hamda ovqat mahsulotlarini qayt qilish belgilari namoyon bo'ladi. Davolash choralari. Davolash choralari hozir zamonaviy tekshirishlar hamda zamonaviy davolash usullari qo'llaniladi. Albatta bunda birinchi davolash usullaridan biri bu xirurgik davo hisoblanadi. Xirurgik davolardan keyin albatta kimyoterapiya hamda nur terapiya davolash etaplari bor. Albatta bu bizning markazimizda juda ham keng yo'lga qo'yilgan, hamma davolash standartlari bo'yicha bu davolashlar olib boriladi. Sut bezi saraton xastaligining kelib chiqish sabablari nimada? Sut bezi saraton kasalligini keltirib chiqaradigan sabablar juda ham ko'p. Ya'ni bu kasallik polietrak kasalligi hisoblanadi. Bu kasallikni keltirib chiqaradigan sabablardan biri qiz bolalarimizda erta hayzning boshlanishi, ayollarimizda erta klimaksning boshlanishi, ya'ni ularda gormonal a'zolarida funksional o'zgarishlarning bo'lishi, kechki menopauzaning bo'lishi, ya'ni 55 yoshdan keyin ayollarimizda kechki hayz to'xtashlari, ayollarimizda bir necha marotaba ularda abortlarni o'tkazganliklari, ayollar jinsiy a'zolarida aniqlangan surunkali kasalliklarni o'z vaqtida davolamasliklari natijasida bu kasalliklar kelib chiqadi.
Bundan tashqari bu kasallikni keltirib chiqaradigan sabablardan yana biri irsiy omil bo'lib hisoblanadi. Bu kasallikni keltirib chiqarishda 5-10% gagina rol o'ynaydi. Ya'ni ayolda qachonki ona tomon avlodida jinsiy a'zolarda saraton kasalligi bo'lgan bo'lsa, sut bezi saraton kasalligi uchragan bo'lganda va yog'on ichak saraton kasalligiga chalingan qarindosh urug'lari bo'lgan ayollarimizda bu kasallikka chalinish xavfi yuqori bo'ladi. Qizil o'ngach saraton kasalligining kelib chiqish sabablari nimada? Qizil o'ngachni o'zini kasalliklari bor. Qizil o'ngach axalaziyasi, Barrett kasalligi degan kasalliklar borki, bular ham qizil o'ngach saratonining kelib chiqishida asosiy omil bo'lib hisoblanadi. Sho'r ovqatlar, achchiq ovqatlar, alkogolli spirtli ichimliklarni qabul qilish ham qizil o'ngach xavfli o'sma kasalligining kelib chiqishida turtki bo'lib hisoblanadi. Qizil o'ngach saraton xastaligining belgilari. Birinchi navbatda uning belgisi bo'lib disfagiya deb hisoblanadi. Bu ya'ni o'sha ovqat mahsulotlarining qizil o'ngach orqali qiyin o'tishi bilan boshlanadi va tosh orti sohasida, epigastral sohada og'riqlar bilan namoyon bo'ladi. Disfagiya, ya'ni o'sha ovqat mahsulotlarining o'tishi qiyinlashib borgan sari ovqat mahsulotlarini yegandan keyin bemorda qayt qilish ham kuzatiladi. Shundan bilish mumkinki, demak bu yerda qizil o'ngachda xavfli o'sma kasalligi boshlangan. Davolash choralari. Qizil o'ngach saratoni kasalligining asosiy davolash usuli bo'lib, bu jarrohlik amaliyoti bo'lib hisoblanadi. Qachonki bemorda xavfli o'sma kasalligi kechki bosqichlarda aniqlansa, ya'ni boshqa a'zolarga metastazlar bersa, faqatgina bemorni umrini uzaytirish, holatini yaxshilash maqsadida ximiya nur terapiyasidan foydalaniladi. Kecha va kunduz o'z sog'ligingizga befarq bo'lmay, yomon odatlardan voz kechib, sport bilan shug'ullanib, mevalardan, sabzavotlardan, sutli mahsulotlardan tanovul qilib, sog'lom turmush tarzini tanlang. Saraton kasalligining davosi bor. Agarda erta va ilk davrda kasallik aniqlansa, davolash samarali bo'ladi. Asosiysi, o'z vaqtida tibbiy ko'riklardan o'tish lozim. Biz saratonga qarshi har kun kurashamiz. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Buxoro filiali. Davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan onkologiya sohasini rivojlantirishga qaratilgan qarorlar yuzasidan markazimizda chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Ushbu chora-tadbirlar yuzasidan bir qator chet el mutaxassislari bizni markazimizga tashrif buyurishib, mahoratli ko'rgazmali darslar o'tkazib kelmoqda. Markazimizning tasdiqlangan jadvali asosida har oyda 2 marta mutaxassislarimiz o'zini tumanlarga chiqib, tuman tibbiyot birlashmasida, tuman tibbiyot markaziy poliklinikalarida yig'ilgan kasal bemorlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazadi va agarda ushbu bemorlarda onkologiyaga shubha bo'lgan bemorlarni chuqurlashtirgan tekshirishlarni bizni markazimiz sharoitida davom ettiriladi. Aksariyat aholimiz onkologiya degan so'zdan, onkologiya so'zidan man qo'rquv paydo bo'ladi. Maylamanki, bu o'sha o'tkinchi narsa. Hozirgi agar dunyo tibbiyotiga, xususan shaxsan shu onkologiya sohasida bo'linayotgan, erishayotgan marralarni agar yutuqlarni ko'rib o'tsak, maylamanki, onkologiya sohasi juda ham katta ilg'or qadam, juda katta qadam oldinga tashlangan. Va ushbu bemorlarni samarali davolashda juda katta yutuqlarga erishilgan. Tan salomatligi jon rohatidir. Jismonan salomatlikni ta'minlay olsak, ruhiy xotirjamlikni ham his etamiz. Zero shu ikki tushuncha mutanosiblikni hosil qilgandagina quvvat manbayini yarata oladi. Shu bois sog'ligingizga befarq bo'lmang. Kasallikni davolashdan ko'ra uning oldini olish afzalligini unutmang.